Hammamiz Misr firavunlari haqida o'qiganmiz yoki bo'lmasa biror bir kinoda ko'rgan bo'lsak kerak. Juda bo'lmaganda ular haqida biror bir afsona eshitganmiz. Xullas, qisqacha qilib aytadigan bo'lsak, firavunlar haqida yaxshigina taassurotga egamiz. Ko'pchiligimizning Misr yoki firavunlar haqida gap ketganda birinchi bo'lib ko'zimiz oldiga Kleopatra kelishi ham tabiiy holdir. Chunki hozirgi zamonda ham Kleopatrani go'zallik timsoli sifatida tavsif qilishadi. Bu ayolni kinolarda ko'rgan bo'lsangiz, haqiqatan ham juda go'zal va latofatli, o'tkir nigohli jasur ayol sifatida gavdalanadi. Shu sababdan ham hozir biz sizning e'tiboringizga havola qilmoqchi bo'lgan retseptimiz nomi ham aynan Kleopatra, ya'ni go'zal qiluvchi deb nomlanadi. Bu retseptimizdan foydalansangiz, siz ham xuddi Kleopatra singari go'zal va maftunkor bo'la olasiz deya hech ikkilanmay ayta olamiz. Bu mahsulotimizni tayyorlash juda oddiy, oson va arzon bo'lib, buning uchun bizga bir osh qoshiq asal, bir osh qoshiq limon sharbati, bitta tuxum, bitta osh qoshiq o'simlik yog'i va suluv yormasi kerak bo'ladi. Boshida hamma mahsulotlarni aralashtirasiz va suluv yormasini aralashmaga sekinlik bilan solib, to smetana quyuqligiga kelguncha qadar davom ettirasiz va tayyor bo'lgan niqobni tozalangan yuzga surtib 20 daqiqa ushlab turasiz. 20 daqiqadan keyin oldin iliq suv, keyin sovuq suvda yuzingizni yuvib tashlaysiz. Niqobimizni haftasiga 2 marta qo'llashingizni tavsiya qilamiz. Qarabsizki, qisqa muddat ichida yuzingiz terisi yaltiroq, nafis, silliq va yosh ko'rinishga ega bo'ladi. Ma'lumotlarimiz sizga ma'qul bo'lgan bo'lsa like, ma'qul bo'lmagan bo'lsa dislike tugmasini bosib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.